الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ushbu bugun Andijonda bo'lib o'tgan Qur'onlar qoriyalar musobaqasi yurtimizning barcha vohalarida, barcha hududlarida olib borayotgan musobaqalarning davomi tarzida bugun Andijonda 3 kunlik musobaqaning yakuniy qismi bo'lib o'tdi. Juda yuqori kayfiyat, ko'tarinki kayfiyatda qoriyalarimizning g'ayratlari, shijoatlari, Qur'onga bo'lgan muhabbatlari, ularning qiroatlaridanda, ularning bugungi musobaqaga kelgan barcha tomoshabinlarda bu xalqning Qur'onni ixlosmand ekanliklari namoyon edi. Bugun qoriya qizlarimiz Qur'on aslida bebaho, Qur'on tilovati bebaho, ammo taqdirlash mezoniga muvofiq qizlarimizga baho berildi. Ularning o'rin olishlari bu ayol qizlarimizga, Qur'on musobaqasida ayol qizlarimizga o'rin berilishligi ayollarimizga bo'lgan katta e'tibor deb qabul qilinadi. Buning uchun rahbariyatga, Qur'on musobaqasining tashabbuskorlariga, yurtimiz rahbari Shavkat Miramanovichga, O'zbekiston xalqi nomidan, Mo'mina Muslima opa-singillarimiz nomidan o'z minnatdorchiligimizni izhor qilamiz va bu kabi musobaqalar kelgusida davomli bo'lishini kutib qolamiz.